Bugun jarima maydoniga kimni tiqdim bilasanmi? Kimni? Yulduz Usmonovani. Rostdan. To'yimizga borar ekan. Ha, Bobur aka, dadamiz bilan ko'rishmoqchilar. Bo'ldi, ko'rishaveramiz. Lekin taniyman-ku, rasmi yo'qmi? Bor. Shusan dadangmi? Komandir hujjatini bering, men sochib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz aka. Menga otingiz nima edi? Bobur. Tohirjon. Bobur ismim aka. Xo'p, Bahodirjon, men Agar qiziqchilik qilmang, qoidani buzyapsiz, qanaqa tushunmaydigan odamsiz. iltimos sizdan. Iltimos qilmang, iltimos sizdan. Menga qarang. Nodirjon. Nodirjon. Aka, qiziqchilik qilmang, Bobur deyapman ismimni. Taqdir bu, taqdir. Bermaysizmi? Nana? Bering, baxtli qilaman qizingizni. Yo'q dedim. Tushundingmi? Ha dada, berib yuravering, baribir hech kim olmayapti-ku. Boshimga yostiq qilsam qilaman, lekin men bunga bermayman. Achikingiz. To'g'ri tushunyapsiz bu ahvolda. Hurmatli podполковник chaqirtirgan ekansiz. Mas'ul keldingmi? Yana bir ishkam bor ekan. Olib bor jarima maydoniga. Xo'p bo'ladi. Qocha syomka qilmay, kim ichibdi qani ko'raylik. Voy. Sendan boshqa odam yo'qmi? Taqdir! Ichib qo'ydingizmi? Yuring men bilan endi. Mantiqayda bo'lardi, yuring chiqar bu yoqqa. Shuppa. Hozir dadajon ozgina sabr qiling. Oxun avazini kim? Dadamni srojni operatsiya qilish kerak ekan. Mana bular bo'ladi.